Erkaklar ayol bo'lib turib, sportlarda qatnashish masalasida bu anchadan beri bor narsa ekan, kecha o'rganib chiqdim. 36-yilda Letniy Olimpiskiy igrada ham, Tokioda ham 21-yil Letniy Olimpiskiy igrada ayollar qatnashgan ekan. То есть erkaklar ayol bo'lib qatnashgan ekan. Tabiiyki, medal olgan unda. Masala nimada? Shu 36-yildagi ayol yutgandan keyin tushib qo'ygan ekan, u erkak ayolligida. Keyin aniqlangan ekan bu narsa 80-yilga kelib va medalidan mahrum qilib tashlagan ekan. Bundan oldingi postimda xatolik bor men nazarimda. Men shunga bu videoni yozib chiqdim. Haqiqatan ham bu fenomen bor. Erkak kishilar gender tenglik asosida o'zicha kelib transgender bo'lib ayollar bilan bellashyapti.